Hubble'ni eng katta kashfiyoti shundaki, Hubble'gacha galaktika degan tushuncha bo'lmagan. Galaktika degani mana yulduzlar to'plami. Mana hozir biz bugungi kunda aytayapmiz. Mana bizani Somon yo'li degan galaktikamizda 200 milliardta yulduz bor deyapmiz. Tasavvur qiling, 200 milliardta yulduz. Mana ularning ichida quyosh bitta oddiygina kichkina yulduzchi. Ha. Quyoshga o'xshagan 200 milliardta yulduz bor va bundaqa galaktikadan 100 milliardta bor. Tasavvur qiling, o'sha uchun mana shu hozirgi kuzatuvlarimiz shuni ko'rsatyaptiki, koinotdagi yulduzlarning soni mana bu dengizning sathidagi plyajlar bor-ku, plyajlardagi qumdan ko'p. Ko'ra ko'proq. Ularning soni juda ko'p. Demak, yulduz juda ko'p. Endi o'sha kuzatuv shuni ko'rsatyaptiki, mana o'sha Hubble ko'rsatdi, bu galaktikalar bir-birisidan uzoqlashib ketyapti. Bu o'sha Hubble 29-yilda isbotladi. U ham disputda bor, boshqa Lemaitre ham o'sha natijalarni koinot kengashi. Kengashini Jorj Lemaitre ham undan avval ham kuzatgan ekan. Endi bu bitta narsa, mana shu 29-yildan boshlab biz galaktikalar bir-birisidan tarqalib ketayotganini aytilgan. Lekin endi o'sha 13.7 milliard yilga qaytib borsangiz, boshlang'ich nuqtaga. U yerda cheksiz zichlik bo'lyapti-da. Moddani zichligi cheksiz bo'ladi. Ilk savol odamlar qo'yib boshlagan. Aytgan, agarda zichligi koinotni cheksiz bo'lgan bo'lsa degan, temperaturasi qanaqa bo'lgan degan. Qaynoq bo'lganmi degan, yo, sovuq bo'lganmi? Qaynoq bo'lgan bilishim bo'yicha. Endi yo'q, endi ikki xil olimlar bo'lganda, ular ikkita lagerga bo'lingan. Bir naqasi, mana Zildovich Yakov Borisovich masalan, o'sha hozir katta kashfiyotlar qilingan, u o'sha paytda aytgan, yo'q, bu sovuq bo'lgan degan. Yo'q, bu o'sha Georgiy Gamov 40-yillarda nazariya yaratgan, aytgan bu qaynoq bo'lgan degan. Bu temperaturasi juda yuqori bo'lgan degan. Mana siz o'sha aytgan 1965-yilda pensiyasidan Wilson. Pensiyasidan Wilson buni tasodifiy aniqlab qoladi. Ular o'zlari fizik emas, muhandis bo'lgan Bell laboratoriyasida. Bell laboratoriyasida o'zi rupor antennamni ishlaganda tasodifan o'sha relikt nurlanishini topib qolgan. Hozirgi kunda o'sha relikt nurlanishining temperaturasi 2.7 Kelvin. Shu relikt nurlanishi tushuntirib ketsa. Relikt nurlanishini mana bunday tushuntiramiz-da. Mana bu boshlang'ich koinot juda qaynoq bo'lgan. Qaynoq bo'lgan, endi mana biz aytamiz-ku, naqa yadroviy sintez. Mana vodorod bombasi, to'g'rimi? Vodorod bombasi qayerdan energiya oladi? Bizada yengil elementlar, vodorod bilan vodorod bir-birisidan birikib, geliy paydo bo'ladi. Geliy paydo bo'lganda o'sha energiya ajralib chiqadi. Endi bu boshlang'ich koinotning temperaturasi shunday yuqori bo'lganki, bizada vodorod paydo bo'ldi. Vodorod keyin bir-birisidan jipslashib, geliy paydo bo'ldi. Lekin mana bu geliy paydo bo'lganda bizani koinotimiz 3 minut yashab qo'ygan. Temperaturasi koinotni 10 darajasi 10 Kelvin bo'lingan ildiz osti T. T ni sekundada olasiz. O'shanga men sekundani qo'ysam 3 minutni. Temperatura tushib ketadi. Mana shu million gradusdanga tushadi, unda уже sintez bo'lmaydi. Unda tushib ketgandan keyin sintez bo'lmay qoladi. Bizada koinotimizdagi hamma elementlar boshlang'ich naqala faqat vodorod va geliydan iborat bo'lgan. Mana hozirgi kunda ham bizada asosiy naqasi tarkibi bu vodorod va geliy. Vodorod va geliy paydo bo'ldi, undan og'ir elementlar paydo bo'lishiga imkon bo'lmagan, koinot sovib qolgan. Endi bu koinot sovib qoldi-ku, bu lekin plazma holatda bo'lgan. Plazma holatda bo'ldiki, bizada foton naqadan elektronga keladi, elektronda sochiladi. U o'sha uchun tarqalmagan. Sochilavergan bizani koinotimiz oydin bo'lgan. Bu temperatura sovib boravergan,
380 ming yil bo'lganda bizani koinotimiz 380 ming yil bo'lganda 3 kelvin 3000 kelvin bo'lgan. 3000 kelvinda sizda neytral atomlar paydo bo'lgan. A neytral atom bo'ldiki foton tarqalib ketavergan. Foton oxirgi safar o'sha atomlar bilan o'sha ionlar bilan elektronlar bilan ta'sirlanganda elektronlar bilan keyin erkin tarqalib boshlagan. O'sha uchun bizada hozirgi kunda o'sha bizani koinotimizni 380 ming yil yoshidagi rasmi bor. Chaqaloq koinotni rasmi bor. O'sha chaqaloq koinotni rasmiga qarab biz hozirgi kundagi naqalarni tushuntirib berishimiz mumkin. Bu narsa juda bizga qo'l kelgan, biz o'sha hozirgi kundagi kosmologiyani o'sha rasm bo'yicha tushuntiramiz. Chunki bu o'sha fluktuatsiyalar bo'lganda, temperatura yo zichlikni fluktuatsiyasi 10 darajasi minus 5. 10 darajasi minus 5 fluktuatsiya bo'lgan. Bu juda kichik o'zgarishdi, bunday olganda, to'g'rimi? O'sha 10 darajasi minus 5 bo'lmay, 10 darajasi minus 6 bo'lsa ham, 10 darajasi minus 4 bo'lsa ham bizning koinotimiz paydo bo'lmaydi. Faqat 10 darajasi minus 5 to'g'ri kelyapti. Mana bu kompyuterni hozirgi zamonda raqamli tajriba juda rivojlanib ketdi-da. O'sha boshlang'ich koinotni ham raqamli tajriba qilsangiz, 10 darajasi minus 5 bermasangiz chiqmayapti-da. Endi bizga savol tug'iladi-da. O'sha tabiatimiz 10 darajasi minus 5 ni qayerdan oldi? Buni u milliard marta tajriba qildimi yo bir martada chiqardimi? Uni ham biz bilmaymiz.